Hurmatli obunachilar, hozirgi kunda eng trendga chiqayotgan bizneslardan sizlarga 4 xil yoki 5 xil bo'lgan biznesni sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz. Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumanida biz Bahromjon akamiz sexida. Akalar, videoni oxirigacha kuzatinglar. Biznesga qiziqqan aka-uka obunachilarimizga va bizni O'zbekistondan va chet davlatdan kuzatayotgan obunachilarimizga mana kelib bemalol mana shu yerda o'rganib, xudo xolasa biznesni yo'lga qo'yib olsalar ham bo'ladi. Bu oilaviy biznes, ya'ni bir uyda bolalaringiz bilan ham ish qilsangiz bo'laveradigan bizneslarni ko'rsatib o'tib ketamiz akalar. 4 xil, 5 xil. Bu yerda Bahromjon akamiz mana shu ishlarda mutaxassisi. Mana shu Bahromjon akamiz bilan assalomu alaykum. Bahromjon aka, charchamayapsizmi aka? Charchamayman. Rahmat, xudoga shukr. Oilaviy biznes deganingizga qiziqib keldim aka, to'g'ri gap, gapni ochig'i. Albatta. Mana shuni endi bu yerda qanaqa bizneslar bor aka? Bu yerda hozir tanishtirib o'tamiz. Obunachilarimizga xudo xolasa 4 xil, 5 xil yo'nalishda bizneslarimiz bor. Xudo xolasa hammasini video davomida batafsil tushuntirib aytib deb o'tib ketamiz. Xo'p, bu narsa termopanel. Hozir asa trendda ketayotgan narsa termopanel. Ha, chunki hali ham utuplet, ham shumka bo'ladigan narsa bu. Termopanel nima ekan deb uchligi bor, beshligi bor. Ularni ham, stenasini ham, narx-navolarini ham tushuntirib aytib o'tib ketamiz. Tushunarli. Mana bu narsa tayyor, gotovi, xudo xolasa zakazga tayyorladik buni. Sirdaryo viloyati Guliston tumaniga tayyorladik bu narsani. Bu qurigan, tayyor. Qurigani bu. Hozir u narigisi qurumagan ekan. Ular yangi, xudo xolasa ular ham etdi, indin tayyor bo'ladi. Bular 3 plisovoy mana shu narsalar. Ha, mana orqasidagi ham bildi. To'rala tomoni ham kirishadi bu narsani. Faqat bir tomonlama emas, to'rlar tomoni ham bir-biriga siyasga bo'lib kiradi bu narsalar. Mana shu biznesni yo'lga qo'yaman degan akugalarimizga hozir buni polni ma'lumotlarini berib o'tib ketamiz, xudo xolasa. Bular hozir mana shuni o'zini zakasini olganmiz, aka. Ha, bu zakasga xudo xolasa, Sirdaryoning Gulistoniga, Qashqadaryoga bor, Kitob tumaniga xudo xolasa. Buni yuklab chiqarib yuborasiz. Buni yuklab chiqarib yuboramiz. Bugun buni atprokka qilsak, Qashqadaryonikini ertaga indinga xudo xolasa ortamiz, xudo xolasa. Aytgan rangidan, aytgan svetidan tayyorlab beramiz, xudo xolasa. Buni qoliblari ham bo'ladi sizlarda. Qoliblari ham bo'ladi bu narsani. Necha xil qolipi bo'ladi buni? Xudo xolasa buni 7 xil, 8 xil qolipi bor. Gulga keladigan bo'lsa, o'zini atpetchatkasi bor, 100 dan oshiq gul chiqarsa bo'ladi. Ha, o'zi misol uchun bu biznesni yo'lga qo'ymoqchi bo'lganlar har xil ideyalar qilishi ham mumkin. Albatta, aytgan ideyasini bayda ko'rsatamiz, xudo xolasa mahsulot so'raganga mahsulot sotamiz. Shu biznesni yo'lga qo'yaman degan aka-xon, uka-xonlarimiz bo'lsa, bu biznesni ham yo'lga qo'yib berishga xudo xolasa yordam qilamiz. Endi bu biznesni misol uchun boshlamoqchi bo'lsa o'zi kelish kerakmi bu yerga o'rgangani? Endi o'zi kelgani yaxshi, shart-sharoitlarimiz bor. Chunki bu narsani bir kun, yarim kunda o'rganib qoladigan narsa emas-da. Buni sostavlar bilan tanishib, tarozida tortiladi. Kelay 5 xil, 6 xil kelay bor. Toshi, hattoki suvigacha tarozida tortib qo'yiladigan narsa-da bu. Shunga iloji borcha o'zi kelsa yaxshi. Mana shu yerda bitta aka yuradi, Toshkentdan kelibdi, yangi yo'lda. Ha, Toshkentdan kelgan, yangi yo'lda. Qashqadaryodan kelgan bolalar bor. Mehmon bolalarimiz bor ekan mana. Hurmatli obunachilar, kelib shu yerda o'zlari mustaqil o'rganib, 2 kunmi, 3 kunmi, farqi yo'q. Albatta. Bir haftagacha misol bemalol qo'ldan kelgungacha o'rganib olib, keyin mana shu biznesni olib ketsalaringiz bo'laverar ekan xullas. Aytgan rangidan bor, Versace desa Versace, sokullarga bormi deyapti obunachilarimiz, sokullarimizga ham bor xudo xolasa. Mana bu narsa sokullarga. Versace qilib berib qo'yibmiz mana xudo xolasa, mana shu narsa sokulga yopishadigan narsa. Devorni tugashiga bu narsa. Bu endi buni misol uchun oldi fasadlarga, sokullarga yopishtiriladi aka. Fasadniki aka, ko'proq fasad. Qanchagacha turishi mumkin bu aka? Xudo xolasa 8 yil, eng kam 8 yil. Avvalambor xudo umrbodlik narsa. Yo'q, ko'pchilik necha yilga garantiya deb yuborishyapti, 8 yil, 9 yil bexijolat. Agar har 2 yil, 3 yilda lakini berib tursa, undan ham uzoq turadi bu narsa. Hali uqalanadigan narsa emasda bu narsa, temir cho'tkada ham, hatto temir cho'tkada ham uqalab ola olmaydi bu narsani. Karcher qilib ham mo'yka. Karcherda bemalol yuvaradi mo'yka qilib. Tushunarli aka. Bexijolat. Buni ishga xo'p, yo'lga solib beramikin degan insonlar ham kelsa bo'laveradi. O'zini apparatlari bor, 7 xil, 8 xil qoliplari ham bor, atpechatka gul oladiganlari ham bor. 100 dan oshiq gul chiqarishlarni o'rgatamiz, xudo xolasa. Xo'p, endi buni narxi necha pul deb obunachilarim so'rab qolsa, O'zbekiston bo'ylab 90 ming so'm 3 plisovoy, 110 ming so'm 5 plisovoy stenasini qalinligida dastavka qilib chiqarib beryapmiz. Mana u uchligi deb aytsa, narsa uchlik. Mana shu necha pul aka? Mana bu 0.72, buni kvadratga beramiz-da, endi kvadratga hisoblab bersak 90 mingdan dastavka bo'lib kirib boradi. 0.72 bir kvadrat emas. Bir kvadrat emas bu narsa. Buru 20 ga 60 bo'ladi bu narsa. 0.72 bo'ladi kvadratga uradigan bo'lsak. Tushunarli. Endi bu biznesni men o'zim yo'lga qo'ymoqchiman deydigan bo'lsa, kelib 3-4 kunda o'rganadi va necha pul ketadi aka? Xudo xolasa endi bu biznesda hozir 1100 dan ham apparatini
tikilib, qolib, polib, kompressor, mikser, pulsator, ugul kesadigan tiyaga chiqaradiganlarga qilib beryapmiz, 1100 dan qilib beryapmiz. 1100 dollardan. Ha, 500 600 dollar bilan faoliyatini yuritsa bo'laveradi undan og'iga ham. 150 kvadrat, 200 kvadratgacha bemalol biznesini yo'lga boshlasa bo'ladi. Endi yana bitta savol aka. Xomashyolarini o'zini viloyatidan topsa bo'ladi. Har bitta viloyatda o'zini viloyatida xudo xolasi ishlab turibmiz. Hamma viloyatda bor buni dillerlari, toshi desa toshi, kilelari desa kile, hamma sostavi bor, dastavka qilib beradi xudo xolasi. Ha, Bahromjon aka endi yana bitta dehqoncha savol aka. Endi misol yangi, misol uchun o'zimga ham qiziqdi. Misol uchun mana shundan mana shu 0.72 bu 1 kvadrat emas. 0.72. Mana shunaqadan bir kunda misol uchun deylik, bolalari bilan nechta ishlab chiqarishi mumkin? Xudo xolasi 100 tagacha ishlasa bo'laveradi. Ayol kishi, ayoli bilan bilsa ham qilsa bo'laveradi oilaviy biznesda. Bu og'ir ish emas, yengil mehnat buni. Pena blokka nisbatan. Pena blokka nisbatan 90% ga yengillik bu. Ancha yengilligi bor. 100 tagacha ishlab chiqaradigan bo'lsa, 72 kvadrat bilanmi? Shunaqa bo'ladi, 72 bo'ladi. 72 kvadrat atrofida bo'lar ekanda, endi hozir bittasidan misol uchun примерно necha pul foydalanishi mumkin agar siramasa. Endi xudo xolasa 100 kvadrat chiqarishadigan bo'lsa, kuniga 100 kvadratdan xudo xolasa bor, kvadratiga 25 ming 30 ming so'mdan hisoblasa bo'laveradi. Ha, agar 100 kvadrat chiqarib olsa, birinchi kuni gruntovkasiga uradi, ikkinchi kuni ust fasadiga ishlaydi, buni ham ekslog, uchlog ishlari bor-da. Ha. Tushunarli. Bir bo'lmadi deganda 1 million topib olar ekanda, kuniga bor, tim chiqimidan tashqari bor, xudo xolasin. Hammaga nasibsin mana shunaqa. Endi o'zi asli uyda ishlab chiqarish qilganga yetmaydi, oila davrasida, endi musofirda ishlaganlar ham bor ichimizda. Oila davrasida ishlaganga yetmaydi. Xo'p, endi buni yana to'liq tushiraylik, tushuntiraylik obunachilarimizga yana bir kamchiliklari bormi? Aytmagan narsalarimiz. Bu kamchiliklari endi ugullari bor. Ugullarini ham bukadigan o'zimizning apparatlar bor, kesib tiyagalar oldin lipkalar qilib berardi. Deraza atrofida tiyagalarni ham chiqaradigan o'zini apparatlari bor. Xudo xolasa ularni ham video davomida gapirib, tushuntirib, ko'rsatib o'tib ketamiz xudo xolasa. Tushunarli. Xo'p. Endi penablog apparatlarimiz bor. Penablog apparatlarimiz ham bor. Bizda Viber ko'p, xudo xolasa penablog apparatlari so'ragan akalarimizga, ukalarimizga, do'stlarimizga, obunachilarimizga xudo xolasa mana shu narsa bir komplekt bo'ladi. Ha. Bir komplekt ichida nima bor desa, hop, obichni 3 ta qolipimiz bo'ladi. 60 30 20. Pena generatori bor xudo xolasa. 50 tali kompressorimiz bor. Bu ham yangi. Yangi pachka xudo xolasa apketga qilib beramiz. Ichida pulizatori bor, moy sepadigan. Mikserimiz bor xudo xolasa. Loy bochkamiz bor, tumbalatok bor xudo xolasa, siz obunachilaringiz chiqsa xudo xolasa mana shu narsa ham bonus. İçin, 1.5 ming tegaga yetadigan mana bu penasi ham xudo xolasa siz obunachilaringizga bonus qilib beramiz albatta. Xohlasa Xitoy parashok so'raganlarga Xitoy parashoklarimiz ham bor xudo xolasa, narxi kelishilgan narxda u ham xudo xolasa. Xo'p. Endi buni kelib, buni ham ba'zi mashta tushunmaganini o'rganib ketish kim? Bu narsa endi hozir ja murakkab bo'lmay qoldi. Ko'pchilik ko'zni ochib, ko'p joylarda, yo'llarda ham kuyib sotishyapti. Ko'ryapti, taqa-baqa o'tganda. Bu narsani kerak onlayn orqali ham o'rgatib qo'yilaveradi. Ha, buni qiyin emas. Qiyin joyi yo'q mana xudo xolasa mana Voqadan, Nukusdan, Xorazmdan akalar chiqaring deyapti. Onlayn qilib ham o'rganaveramiz deyapti. Nechta-nechta ishlar chiqardi xudo xolasa, hammasi faoliyatini boshladi ular ham. Ha. Endi buni kelib o'zlari olib ketishadigan bo'lsa qancha? Kelib o'zlari olib ketadigan bo'lsa edi, endi vayda Viber ko'p assortiment. Legoligimiz bor, Yevro qolib desa, Yevro qolibimiz bor, raskala dushkalik. 750 dollardan 1050 dollargacha bor. Assortiment ko'p. Holatiga qarab turib. Holatiga qarab. Ha, legolik kerak desa, legolik beramiz. Yevro qolib kerak desa, Yevro qolibimiz ham bor. Endi buni o'rtacha примерно yaxshi harakat qilib, misol uchun 3 kishi 4 kishi ishlaydi, adashmasam penablog. Mana shu komplektda 2 kishidan 3 kishigacha ishlasa bo'laveradi, bir komplekt ichida. Ha, misol 200 ta 250 tagacha kuyaveradi. G'ishga zakaz ko'payib ketadigan bo'lsa, yana 2 ta qolib qo'shib oladigan bo'lsa, o'shanda 400 ta 450 tagacha chiqarsa bo'ladi. Ha, shunda qanchagacha foydalanishi mumkin aka? Endi o'rtacha. Yaxshi savol berdingiz. Agar shuni olgan inson o'zi o'zim qo'yib o'zim sotaman deydigan bo'lsa, oilaviy biznesda 5.5 ming 6 mingga tayyor bo'lyapti bir dona g'ish. Sotuvga bo'lsa 9.5 ming so'm 10 ming so'mga sotilyapti. Shuni atrofida sotilyapti. 2.5 ming 3 ming so'm bor xudo xolasa, iqim chiqimidan abet mabet svet pivet solig'idan tashqari 2.5 3 mingdan qoladi. Endi hozir misol bu ham haligi sezon tanlamaydigan bizneslardan biri. Xudo xolasa sezon tanlamaydi. Misol yozdagi vaqti ulgumay qolyapti. Ulgumay qolyapti xudo xolasa. Bir kun yarim kun kutib qolinyapti. Qurumay qoladi, boshqa bo'ladi. Bu biznesni ham tavsiya qilib olamiz. Misol uchun yuragida o'tiborlar bo'ladigan bo'lsa, faqat o'g'il bolalar deydi, ayollarga bo'lmaydi bu biznes xudo xolasa. Ha.
ishlataman, yo'lga qo'yaman degan ukalarimizga hali ham trenddan tushgan yo'q bu biznes. Hali bu dalshi yana ketsa kerak deb o'ylayman. Albatta, xudo xolasi mana 5 yil bo'lgan bo'lsa, 5 yilgacha buni biznesni yo'lga qo'yaman degan borgan sari ko'paysa ko'payib boryapti, ozigagan yo'q-da. Shunaqa, misol faqat g'ishmas. Lombosga ham chiqishyapti hozir, xudo xolasi tomshuvoq deb qo'yamiz, tomshuvoq. Loydonniga, loydonniga faqat mashinadan kuyishyapti. Biz vodiyda xudo xolasi hozir 90% odam o'tib ketdi-da. Loshuvoq atminit bo'lib, hozir penashuvoq bo'lyapti tomga ham. Shunaqa. Ham issiq bo'ladi, ham tuplit bo'ladi-da. Shunga bo'ladi. Qiziqqan obunachilarimizga mana hurmatli obunachilar, $750 boshlab 1050 dollargacha har xil variantlari bor ekan mana. Vibrlarimiz ko'p, mana bu tomondan termopanellar to'sib qolibdi, xudo xolasi assortiment ko'p bayda, tanlab, chertib, olib ketishaveradi, bexijolat. Hamma vibrdan bor. Ana termopanellarning qolipimi aka? Termopanelning qoliplari bor, ha, shu ichlarida bor, ashida ham bir yetti qilib qolibdi. Shuni qo'yib turib sepiladi. Ha. Ashida bitta ko'rsatib beraylim. Relisligi ham bor, sepadigani ham bor. Mayli, obunachilarimizga bemalol ko'rsatib o'tib ketsangiz bo'ladi. Gip kamini ham o'rgatib qo'yadi. Gip kamini ham o'rgatib qo'yadi, mana hozir chiqqan jarayonni ko'rsatib beraman. Qoliplarni ko'rsataylik, bu tomonga o'tamiz. Termopanelimizni qoliplari. Bu plastmassa bo'ladimi aka? Ha, plastmassaligi ham bor, temirligi ham bor. Ha, ha. Relisliginiki alohida bo'ladi, sepmaniki alohida bo'ladi mana. Ha, ha. Mana klinker, mana plastrlardiki bor mana. Mana bu narsa relisligimizniki mana, o'ziga tayyor qopqoq bo'lib kiradi, relislik deb qo'yadi. Ruchnoy sepadigan assortimenti ko'p. Endi misol termopanel biznesini yo'lga qo'ymoqchi bo'lganlarga misol uchun mana bunaqalarga qo'shimcha o'zlari ham ideya qilishi mumkin. Albatta, buni chunki ideya qilib dizaynini zo'r qiladigan bo'lsa, hamisha har doim serob bo'ladi. Biznesi zo'r yuraveradi. Hozirgi kunda yangilikni talab qilyapti-da endi, aka. Albatta, xudo xolasa yangiligimiz. Tushunarli. Gipskameymida mavla? Hozir bu termopanel mana gipskameylar mana hozir Qashqadaryodan kelgan Toshkent aka xollar bor. Ularga hozir bir qur kuyib deb ko'rsatib o'tishyapti. U narsa katalog endi hali. Nima deydi? Dars berib o'tish katalogimizda bu. Stajirovka. Stajirovka. Oh. Mana tayyor gulini olib qo'yibmiz. Termopanel, gipskame, jitkame, xudo xolasi 3 xil yo'nalishda chiqarib ko'rsatib beramiz. Biznes qilaman degan akaxon, akaxonlarimiz bemalol murojaat qilishaveradi ekranlarga. Mana shu termopanelni ichida mana shu biznesdan qo'shimcha bo'ladi. 3 xil biznes bo'ladi. Bunda termopanel ichida 3 xil. Termopanel, gipkikami, jitkikami. Jitkikami. 3 xil yo'nalishda hammasini o'rgatib, xudo xolasa hammasini apparatlarini beramiz. Va xomashyolarni ham xudo xolasa qayerdan olish, dilerlar nomerini beriladi. Albatta, xudo xolasa optim joylari bor. Faqat ishni yurgizib, gazini bosib yorgan obunachilarimiz, aka. Hali obunachilarimiz sharoiti qanaqa deganlarga yotoq joylarini ham bir video davomida ko'rsatib, ichkarida. Yuring bo'lmasa, aka, chiqamiz. Hali nima deydi, o'rgangani kelgan akalarimiz bor, ukalarimiz ham bor. Bir 2 minut, 2 minutdan batafsil qanday kutib olish, sharoitlar qanday, bir o'zlaridan tushuncha olsangiz bo'ladi. Mana bu 30 bu Sirdaryo bo'larmidi yo Jizzax bo'ladi? 30 Samarqand. Samarqand. Ha, nariga jentiramiz, 70 bo'lishi kerak Qashqadaryo. Qashqadaryo, ha? Ha, mana. Qashqadaryodan. Qashqadaryodan. Bunisi Andijondan. Andijondan. Hamma viloyatlardan. Mana sharoitlar bor xullas ichkarida, aka. Albatta, xudo xolasa bor sharoitlar. Shu yerda qolib mana o'rganib, xudo xolasa bemalol damda olib, mana shu akalarimiz. Endi uza kirib o'rmadim, aka. Hozirat. Hozirat olishmasa, aka, so'ramasdan o'rmaydik. Qorlar mana zo'r yog'yapti, akalar, kelaverasizlar. Mana shu yerda xudo xolasa Bahromjon akamiz o'zlari chiroyli qilib o'rgatib, albatta, yo'lga qo'yib, xudo xolasa hamma yog'ini noldan o'rgatib beradi. Xudo xolasa. Hammaga omad. Mana shunaqa bizneslarni yo'lga qo'ymoqchi bo'lganlar bo'lsa, pastda raqamlar qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib, telefon qilsalaring, Telegram bor, lokatsiya tashlab beradi, bemalol kelaverasizlar. Hammaga omad, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, bizning kanalimizdan yura olasizlar.